assalomu alaykum kanalim muxlislari kanalimga xush kelibsizlar bugun sizlarga kechki taom uchun guruchdan mazali kotletalar tayyorlab ko'rsatib beraman Men Ma o'ylaymanki bu taom sizlarga yoqadi ham kam kamharj marhamat tomosha qilinglar buning uchun bizaga guruch kerak bo'ladi guruchni mana kichkina paxta gulli kossada o'lchaganman bu 400 g bo'ladi guruchni yaxshilab yuvib olamiz mana gazda suv qaynab turibdi qozonda 2 osh qoshiq yog' solamiz tuz solamiz shaqillab qaynab turgan suvga yuvilgan guruchni solamiz aralashtirib olamiz aralashtirib olganimizdan keyin biq etib qaynab chiqqandan keyin hozir baland olovda ushlab turibmiz o'rta olovda pas suvni shinguncha qaynatib turamiz bunda tagini aralashtirib turamiz man bir kosa guruchga bir yarim kosa suv soldim guruch suvini shimib olgandan keyin olovni pasaytiramiz qopqog'ini -qo yopib 10 minut damlab qo'yamiz 10 minut vaqt o'tgandan keyin qopqog'ni -qo -qo ochamiz havo chiqarib yuborib qopqog'ni -qo yopib bir birpas sovutib qo'yamiz endi tovaga yog' solib qizdirib olamiz mayda to'g'ralgan piyoz solib qovuramiz biza hozir guruchli kotletalarni orasiga nachinka tayyorlayapmiz Bizga yana qiyma kerak bo'ladi hozir piyozni qovurib tilla rangga kirgizib olganimizdan keyin qiyma solamiz qiyma ko'p solmaymiz ozgina ishlatamiz sizlarga ekranda ko'p ko'rinyotgan bo'lishi mumkin lekin mana hozir ko'rdinglar bitta tarelkada ozgina soldim demak qiymani piyoz bilan yaxshilab qovurib olamiz yana bizaga mayda to'g'ralgan pomidor hamda bulg'or qalampiri kerak bo'ladi bitta pomidor yarimta bulg'or qalampiri yetadi hammasini birgalikda qovuramiz tuz sepib olamiz ziravorlar xohlasanglar ziravorlar sepib olamiz yaxshilab qovurib maromiga yetkazib pishirib olamiz pomidor solganimizdan keyin mana nachinkasi suvli bo'ladi guruchcha orasiga solib tayyorlaymiz hozir sizlarga hammasini ko'rsataman juda yam mazali chiqadi nachinkasi pishdi olovni o'chiramiz bu yoqda biz mana паниrovocный suxaри hamda ikkita tuxum tayyorlab qo'yganmiz ikkita tuxumni yaxshilab aralashtirib olamiz yana bizaga piyolalar kerak bo'ladi man katta piyolalarni ishlatyapman piyolalarga paket yoki stretch ekranda ko'rganimizdek joylashtirib chiqamiz to'rt yuz gramm guruchdan manda oltita chiqadi hozir sizlarga to'rtta piyolada ko'rsatib beraman piyolalar katta piyola maydasi ham bor bilasizlar kattasi endi har bir piyolani ichiga guruch solib chiqamiz paketlarni mana piyolalarga loyiq qilib kesib olasizlarda xuddi shunaqa joylab chiqasizlar ichiga guruch solib uni ham hozir ekranda ko'rganimizdek bajaramiz hozir sizlarga yaqin olib kelib ko'rsataman mana demak guruchni solib olamiz keragicha solib olamiz qoshiq bilan piyolani ichi bo'yicha yoyib chiqamiz yoki ekranda ko'rib turganimizdek qo'lda bajaramiz hozir sizlarga to'rtta piyolada ko'rsatganim bilan o'zi oltita chiqadi mana shu tayyorlagan masalliqlarimizdan guruchni ichiga 2 osh qoshiqdan nachinka solib chiqamiz xohishga ko'ra nachinka solmasdan oldin tagiga pishloq so ham bo'ladi pishloqni qirg'ichdan o'tkazib turib solasizlar nachinkalarni quyib olganimizdan keyin ustidan guruch solib chiqamiz ya'ni ustini bekitishimiz kerak mana 1 osh qoshiqdan 1,5 osh qoshiqdan guruch solib chiqamiz guruchni solib bo'lganimizdan keyin endi har birini dumaloqlab chiqamiz mana ekranda ko'rib turganimizdek bajaramiz paketdi yoki stretchni birlashtirib turib qo'limiz bilan aylantiramiz dumaloq shakl beramiz boya sizlarga guruch pishgandan keyin birpas sovutib qo'yamiz dedim juda ham sovutib yubormanglar hamma narsani iliq holatda bajaramiz hozir yana bir bor ko'rsatib o'taman guruchlarni o'rtaga yig'ib mana paketni birlashtiramiz yoki strechni birlashtirib qo'limiz bilan buraymiz, dumaloq shakl berib turib mana shu tarzda hammasini bajarib olamiz endi guruchli kotletalarimizni paketdan ajratib olamiz mana dum dumaloq bo'lib turibdi tuxumga botiramiz har tomonlama tuxumga aylantirib botirib olamiz endi панировочный suxari qilib chiqamiz har tomonida. панировочный suxariga yaxshilab dumalatib olamiz bizaga endi chovli kerak bo'ladi chovliga joylashtirib turib mana gazda yog' qizib turibdi qizigan yog'ga solamiz 1 soniya ushlaymiz va chovlini olamiz bu juda ham tez pishadi ketib qolmanglar yog'ga solib qo'yib shunda turib turinglar yana chovlini solib turib olamiz ko'rdinglarmi tez qizaradi yana bir bor ko'rsatib o'taman Guruchli kotletalarni tuxumga botirib olamiz endi панировочный сухариga solib dumalatib olamiz har tomoniga tegsin панировочный сухари bizaga chovli kerak bo'ladi Kotletani chovliga solamiz va yog'ga solamiz yog'ga solganimizda 1 soniya ko'p emas 1 soniya ushlab turamiz va chovlini olamiz bu ham 1-2 soniyada tez qizaradi mana qip qizil bo'lib pishib chiqdi kotleta tayyor bo'ldi endi dasturxonga tortsak bo'ladi bundan oldin biz oddiy pomidor bodrinli salat tayyorlab olamiz piyoz yuvib to'g'rab solganman pomidor solamiz bodrin bulg'or qalampiri ko'katlar solamiz hammasini birgalikda aralashtirib olamiz oddiy salat tayyorlab olamiz mana endi ta'bga ko'ra tuz sepamiz xohishga ko'ra muruch sepamiz hammasini aralashtirib olamiz salatimiz tayyor doim salatga ko'katlar salat barglari solinglar ko'kati ko'p bo'lsin endi chiroyli qilib dasturxonga tortamiz man dasturxonga tortganda kartoshka fri bilan tortdim mana ko'ringlar ko'rinishi ham chiroyli judayam mazali guruchli kotletalar pomidor bodrinlarimiz ham judayam xushxur hozir sizlarga guruchli kotletani kesib ko'rsataman orasini ko'rasizlar mana kesganda orasi shunaqa bo'ladi ichida nachinkasi bilan yaqin olib kelib ko'rsataman juda yam mazali usti хрустящий qarsildoq bo'ladi ichi sochniy nachinkali bo'ladi shunday qilib azizlar keyingi videolarimda g'oybona ko'rishguncha ollohga omonat bo'ling o'zingizni ehtiyot qiling man o'ylaymanki ushbu taom sizga yoqdi o'z yaqinlaringizga Ma tayyorlab berasiz tayyorlab berganingizdan keyin ya'ni mazasini ko'rganingizdan keyin albatta manga kommentariyada yozib qoldiring Хайр, саламат булейм.